yakında gaplaşıyordum ki yani da ettim 7. rakamda ben oynurdum 7. rakam senge verdim sana hürmet kılama birinci oyunun neyken sen bence kaytarasın 7. rakamı sen familyen yazılgen bilensem boldu boldu no problem dedi. Xolasa beradi, yaxshi bola vabshi zo'r anaqa xarakterlari ham bor. Anuja televizorda ko'ringandaqa odamni mensimaydigan darajada unaqa emas ekan. Umuman vabshi nabor yaxshi gaplashib, kulishib anaqa vabshi anaqa qonoq bo'ladi. Endi babi ko'rinishi odamga shunaqa bo'lishi mumkin, lekin даже men bilan gaplashgan paytimda menga aytdi O'zbekiston qalay deb mendan keltirib o'zi so'radi de O'zbekistonni men u даже meni O'zbekistondanligimni ham bilarkan o'zi mendan so'ramadi sen qatlisan deb so'ramadi de o'zi aytdi O'zbekiston qalay dedi men aytdim yaxshi desam ha men borganman dedi men aytdim ha bilaman dedim o'zi kelib meni O'zbekistonni so'radi O'zbekistonda bitta ikkita odamlarni ham so'radi O'zbekistonli odamlarni endi u odamlarni ismini Biyoda aytolmayman. Lekin borib bitta narsa aytayman. Mana kun turnirovkada udarni qildi-da. Hamma birga udarni qildi. Ikkita oyog'ida ham shunaqa mixlayapti. Haqiqatdan drugoy uruvim bor-ku. Hammadan oldin keladi, turnirovkadan keyin ham hammadan keyin turnirovkadan keyin ketadi-da. Ya'ni turnirovkadan oldin ham turnirovka tugagandan keyin ham trenajyorga kiradi. Oldin ham keyin ham kiradi.